Nima tomosha qilyapsan? Bekorchilik. Shunaqa tank kelibdi. Dovonlar osha, to'fonlar osha, xullas, bunaqa bayklar bilan shamolda yelib uchibdi, xullas. Bilmayman qancha vaqt yotgan. Mana bu oynalardan qancha? Yarim yil? Ha. Yarim yilda. Yarim yillik. Manonda yotsam-da panaroq. Panaroqda. Hozir panasi ham chiqib ketibdi o'zi. Hozir shuni zavod qilamiz. Nima zapchasi ketdi, nima qilindi. Qo'yib boraman. Ayb qayerda bo'lgan, nima bo'lgan o'zi. To'xtashiga sabab nima bo'lgan bu maxluqni ko'rib chiqamiz. Hech o'rinda корзина, сцепление, variator charchagan. Imambet bir odam bashara qilib, мойка qilib qo'yamiz. Karbni bitta yuvib, tozalab, birinchi основной мусор ni olib tashlab, hop. Qaranglar, valli nima ahvolda? Ko'rinyaptimi? Yarmini qishaytirib yeb tashlagan. Yo'q bo'lib ketgan tishlari. Сцепление qotib qolgan. Xullas, to'g'rilaymiz, chiroyli qilib o'rnatib, mana bunaqa kolonniysidan qimmat splenidan qo'yamiz variator. Mana bunaqa moylar qayerdan kelgan bilmayman. Shu holatga keldi. Bo'ladimi? Mana musorlar ketmayapti, mayli. Hechqisi yo'q.